Assalomu alaykum, assalomu alaykum. Haqiqiy YouTube ishqibozlari, qo'y ishqibozlar. Toza Edilbay, zo'ridan olaman deganlar uchun, yoshidan so'raganlar uchun maxsus video bo'ladi akalar. Mana zo'rlaridan keldi, xudo xolasa. 5 dona toza sorisidan akalar mana. E'tibor unaqa og'riq so'riq emas. Xudo xolasa bo'ylari ham 75 plyusda. Minusdagisi yo'q, xudo xolasa. Ektish soluqlari. Mana e'tiborlariga ham baho berasizlar akalar mana. Jonivar, mashalloh. Qo'ylarga baho beringlar akalar. Beshalasi ham bir-biridan chiroyli. Qo'y qo'ya oladigan qo'ylar ekan jonivarlar. Shaxsan o'zimga ham yoqdi qo'ylar. Mana akalar. Xudo xolasa kim olsa ham baraka topadigan qo'ylar ekan akalar. Unaqa $500 5 million yo'q bizda aka. Xudo xolasa yengil olib keldik, yengil sotaman. Xudo xolasa qo'ylarni akalar mana. 4 million 650 ming so'mdan доставка si Toshkentgacha qilib beramiz akalar mana 5 ta ektish sovliqlarimiz akalar mana. Birinchi qoringa bo'g'oz qo'ylarimiz. Mana. Haqiqiy tozasini oling akalar mana. Miyalarda qasas sovarsin deyapti akalar mana. Удар lari xudo xolasa kim olsa ham baraka topadigan qo'ylar ekan o'zi ham. O'zimga ham yoqdi shaxsan akalar. Qo'y qo'ya olib yuradigan qo'ylar ekan. Kimga yoqsa aloqaga chiqaverasizlar akalar mana. Zo'ri. Yoshini so'raganlar uchun mana yoshlari. Aloqaga chiqaverasizlar, nomerlarni qoldirib ketamiz, 24 soat aloqadamiz. Kimga qanaqa sovliqlar keladi, kerak bo'ladigan bo'lsa, xudo xolasa soni serob. Mana akalar, удар lari xudo xolasa zo'rlarida akalar. Jaydaricha video qilyapmiz endi joyimiz yo'qligi uchun akalar mana. Xudo xolasa qo'ylarimiz dahshat. Aloqaga chiqaverasizlar akalar. 4 million 650 mingdan puli ham yengil akalar. Arzimasa olmanglar akalar mana. Ektish sovliqlari. Tozasi. Aloqaga chiqaverasizlar.